hududlarda ishsizlikni kamaytirish, bandligi ta'minlanmagan fuqarolarni kasb-hunarga o'rgatib, ish o'rinlarini yaratish maqsadida Milliy bank aksionerlik jamiyati tomonidan yangi loyiha ishlab chiqildi. Gap shundaki, bankning respublikamizdagi hududiy filiallari mutaxassislari, hokim yordamchilari va tuman shahar kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limlari hamkorlikda ishsiz fuqarolarni qisqa muddatli kurslarda o'qitish va bandligini ta'minlash borasida tizimli ishlarni yo'lga qo'ydi. Masalan, Toshkent shahridagi Ishga Marhamat mono markazida 40 nafar fuqaro ushbu dastur asosida o'qitilmoqda. Muhimi, bu yerni tamomlagan tinglovchilarning ish joylari aniq. Bank mijozlari bo'lgan kafe va restoranlar o'rtasidagi kelishuvga asosan ularga malakali ishchi xizmatchilar tayyorlab berilmoqda. Bizani mono markazimizda o'sha Butler Aviantga o'xshab qolgan yo'nalishlarda ham o'sha World Skills asosida, ya'ni World Skills standarti bo'yicha dars jarayonlari o'tib boriladi. Shuning uchun bizda o'qib chiqqan tinglovchilarimizning o'sha oladigan sertifikatlari o'sha xalqaro toifadagi sertifikatga ega. Undan tashqari o'sha bizani Butler Aviant yo'nalishi bo'yicha mehmonxona va restoranlar bilan hamjihatlikda, ya'ni ularning standartlari, ularning ehtiyoj qondirish maqsadida ularning normasi bo'yicha o'sha dars jarayonlari olib boriladi. 30% nazariy, 70% amaliyot bo'ladi. 3 oylik kursimizga kelgan tinglovchilarimiz o'sha hozirgi kunda biza Hilton mehmonxonasi bilan shartnoma tuzganmiz. Tinglovchilar ushbu kurslarda bepul tahsil oladilar, hunar egallaydilar, muhimi o'zlari tanlagan sohada mehnat qiladilar. Umuman, bugungi kunda respublikamizda 37 ta Ishga Marhamat mono markazi va 52 ta kasb-hunarga o'rgatish muassasalari mavjud bo'lib, ularda fuqarolarimiz 70 dan ortiq zamonaviy kasblarga o'qitiladi. E'tiborlisi, Ishga Marhamat mono markazlar tomonidan bitiruvchilarga beriladigan xalqaro sertifikatlar kasb-hunar ta'limi diplomi darajasiga tenglashtirilgan. 2024 yil yanvar-aprel oylari hokim yordamchilari va tuman shahar kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limlari mas'ul tashkilotlar, banklar bilan hamkorlikda 50 ming nafarga yaqin ishsiz aholi vakillarini mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan kasb-hunarga tayyorlash va malakasini oshirish uchun yubordi. Shu kunga qadar ularning 11,5 ming nafari o'qishni tamomladi. E'tiborlisi, kasb-hunarga o'qitish uchun yuborilganlarning asosiy qismini xotin-qizlar va yoshlar tashkil etadi. Joriy yilning o'tgan davrida jami 2 ming nafar nogironligi bo'lgan fuqarolar kasb-hunarga o'qitish uchun jalb etilgan. Ishga Marhamat mono markazimizda hozirgi kunda 30 ta, ya'ni kasb-hunarga 6 ta tillik kurslarimiz o'qitiladi. Mono markaz va Voskills o'rtasida o'zaro hamkorligimiz bor, ya'ni o'sha bizning sertifikatimiz, ya'ni o'sha Voskills chempionati sertifikatini qo'lga kiritgan tinglovchilarimiz dunyoning 83 ta davlatiga bemalol o'z ish faoliyatlarini olib borish imkoniyati mavjud bo'ladi. Nafaqat hozir mono markazda ishsiz fuqarolar, balki ishli fuqarolar, ishli nogironligi bor fuqarolarga ham muntazam ravishda xizmat ko'rsatib kelinadi. Ya'ni mana 2023 yilda statistika qaraydigan bo'lsak, 150 ga yaqin nogironligi bor shaxsli fuqarolarimiz mono markazda o'sha kompyuter savodxonligi yo'nalishi bo'yicha tamomladilar. Ulardan 75% ish bilan ta'minlandi. Xalqaro mehnat bozorida, ya'ni o'sha Koreya deymizmi, Germaniya deymizmi yoki Buyuk Britaniya deymizmi, barcha davlatlarga fuqarolarimizni ketish istagi oshib bormoqda va sizning tavsiyangizni o'sha Koreyaga ketasizmi yoki Germaniyaga ish beruvchilar bizaga kelib taklif berishadimi, o'sha ro'yxatni sizga tavsiya sifatida mono markaz mana haqiqatdan ham qo'lda sertifikati bor, darajasi yaxshi degan tavsiyanomani bemalol beradi va qarabsizki, fuqarolarimizni, bizda o'qigan fuqarolarimizni imkoniyati kengroq. Aytish kerakki, Ishga Marhamat mono markazlarida har bir kurs uchun belgilangan o'qish muddatlari va soatlar hajmi tegishli soha mutaxassislari, ish beruvchilar, World Skills jamiyati standarti, mehnat bozoridagi talab, taklif va ehtiyojlarni inobatga olgan holda ishlab chiqilgan. Muhimi, bunday markazlarda malaka egallagan fuqarolarimizga xalqaro tan olingan sertifikatlar berilib, davlatlararo tuzilgan shartnomalar asosida 86 mamlakatda egallagan kasbi bo'yicha ishlash huquqini yaratib beradi.